Do'stlar, Damas Sonic Samarqandda Surxondaryodan akalarimiz kelganlar. Bu 70 ga e'tibor bermanglar. Asli o'zi Surxondaryoning mashinasi ekan. Akalar ketdi, mana nimalar o'lyaptilar. Kosmos потолок yangisidan Evakor polik o'sha aksiya tushgan narxlaridan 3 qatorlisi. Undan tashqari o'sha боковой o'ynachamiz, свеча liklardan Cherry fason zinalarimiz, ветровик lar, akalar, 320 talik kolonka originallari, Malibu barlar, mana bu yangi chiqqan обшивка mizga baho bering, aka. Nima deyapti? Boshqachamiz. Hammasidan bo'lyapti. Magnit под номер, oyna электронный si. Mana bu дворник щётка larimizni, signallar, Malibu Победа hammasidan olganlar. Nima deyapti bu? Aka, sizni ham bitta arzirlisi. Mana endi bunisidan ham bor. Undan tashqari, aka, mana bunisiga ham baho beringlar. Malibu pulchamiz. Undan tashqari Unistar 3 kamerali флешка chalar ichida bo'lyapti va центр замок lari, hamma narsani bizdan oldilar. Eng qizig'i, aka, hozir Rossiyadan прямой kelib, hozir mana videodan uyalib turibdilar, mana ko'rasizlar, Surxondaryodan прямой kelganlar. Akalar, sizlarga ham shu mahsulotlarimiz kerak bo'lsa, kommentariyaga plyus plyusni qoldirasizlar, Damas Sonic Samarqandga obuna bo'lasizlar, narxlarini aytib ketamiz.